ho'p keyingi fasl la fi lazzatin min xoyralaatin ortidan do'zax bo'lgan lazzatda yaxshilik yo'q inson buni lazzat qilayotgan paytda o'ylash kerak shu lazzatni qilsam hozir ortida nima bor ortida jahannam kutayotgan bo'lsa dunyo oxirat jahannami nima kerak unaqa lazzat va xususan inson ajablanadida erkak bilan ayolni farqi mayli bor erkak odamga aytamiz shahvati qonsa bo'ldi nima uslubda bo'lsa ham hattoki urush janjal vaqtida bo'lsa ham shahvat qonsa bo'ladi lekin ayol unday emasku masalan to'g'rimi ayollarda u shahvat qongandan keyin yoki shahvat qonish uchun ham boshqa hislar kerakku ayollarga endi ajablangan narsa kishi insonni qanday qilib haligi ko'cha kuyda qo'rqib pisib shu zino qilishga rozi bo'ladi ayol kishi erkakka man aytyapman erkakka qizig'i yo'q xohlagan uslubda qonsa bo'ldi erkakniki endi biladi ayol kishi hozir bu shu bilan umri yakson bo'ladi masalan homilador bo'lib qolsa undan battar endi shuncha narsani qanday unutadi zino qilayotgan ayol masalan o'ylash kerakda u uni ustiga lazzat o'zi komil bo'lmaydi nimani his qilganini o'zi ham bilmaydi hovdirab dovdirab qo'rqib yashirinib ya'ni inson ana shunaqa qilib o'ylasa undan o'sha tiyilishligi oson bo'ladigan ortidan jahannam kelayotgan lazzatda hech u yaxshilik bo'lmaydi eng johillar johili deydilar o'tkinchi lazzatni kelajakdagi rohatdan ustun ko'rgan odam u kelajakda yomonligini oqibatidan hali xotirjam bo'lmagan narsasini qilgan odam deyapti qancha qancha masalan sultonlarni eshitganmiz amirlarni mol davlat egalarini eshitganmiz nafsni shahvatiga mutloq qo'yib yuborgan ya'ni bilgan ishini qilib yeb ichib harom harj qilgan halolga haromga qarab ajratmagan shunday nadomat holatiga tushgan o'lim holatida lazzatidan birncha barobar bo'lib ketganmi bir necha barobar lazzatdan ko'p holatga tushib ketgan masalan qarang bugungi kunda saudiyada hamma fasodga eshik ochib berayotgan o'sha muhammad salmonni buyrug'iga binoan turkiy ali shayx degani bor vaziru tarfih o, Saudi Vazir u saudiyada vaziru tarfih degani ana shu turizmni ana shunga o'xshagan haligi maishatni rivojlantirish vaziri qisqa qilib aytganda qo'pol qilib aytganda mana shu odam hamma konsertlar deysizmi haligi samud qavmini yerida o'tkazilayotgan haromxo'rliklar deysizmi o'shanga bosh qosh bo'layotgan odam qancha ulamolar gapirdi shu odam tan olmadi kecha xabar chiqdi o'sha turkiy oli shayx miyasida o'simta o'sibdi bir oydan beri uxlolmayapti ekan bir oydan beri ko'rsatishdi rasmni murdaga aylanib qolgan tirik hattoki yurolmayapti yurolmayaptiekan oyoqlariga ta'sir qilgan yevropaga endi o'sha o'simtani oldirgani ketdi yevropaga ketdi yaqinda endi nima bo'ladi hali olloh alam ola oladimi ololmaydimi o'ladimi yoki olaman deb ko'ryapsizmi shuni aytyaptida ha tarfih vaziri bo'lgan o'zicha ya'ni maishat vaziri degani turizm maishat shunaqa narsani vaziri bo'lgan endi hozir shuni og'rig'i qarang shuncha lazzatdan bir necha karra ko'p og'riqmi bir haftadan beri uxlolmayapti mana bu nodonlar o'ylaydiki masalan haligi biz tomonlarda rusiyada shunaqa qilib yurishibdi olloh jazolamayaptiku ki, hech kimni ha men ham shunaqa qilsam meni ham jazolamaydi deb bular u sen unga tengemassan sen axir qayerdi vazirisan qara makka madinani ya'ni ha u biz tomondagilar u o'zi shundoq ham kofir bo'lib ketgan ya'ni qancha hasratlar achchiq alamlarga yo'liqqan deyapti uni chidaolmaydi o'zi ham va uni bir zarrasiga ham hatto teng kelmaydi lazzatlarini deyapti lazzatlari uni og'rig'ini oldi bir <laughs> zarra ham bo'lmaydi demoqchi va endi shuni o'zi bo'lsa ham qaniydi deyapti yetaredi o'zi mahs'ullikka endi jazo u doimiy uni oldida kutib turgan bo'lsa hali oxiratda deyapti bugun aytganimizdek miyasidan o'sib o'sib rak bo'lib ular <laughs> qiynalib qiynalib ha endi u qutulib ketsa qanidi tutilsachi borib <laughs> endi a tutiladi endi u nima kerak bunaqangi shu dunyo <laughs> oxirati jahannami ozgina lazzati deb dunyo demak tabiatga yoqimli inson tabiatiga yoqimli unda shubha yo'q va uni talab qiluvchiga men inkor qilmayman deyaptilar va shahvatlarini afzal ko'ruvchiga inkor qilmayman ya'ni inson tanlash kerak deyapti shahvatini lekin u kasbiga qarash kerak nimadan talab qiladi a shahvatlarni shunga qarash kerak va uni olayotgan joyini bilish kerak unga o'sha lazzatini oqibati salomat qolishi uchun ertaga haligi lazzati unga zaharga aylanmasin chunki ortdan jahannam keladigan lazzatda yaxshilik yo'q inson o'zi buni hayotda ham bilsa bo'ladida masalan gohida qarang mana bir odam bilan yoki bir ayol bir erkak bilan erkak bir ayol bilan o'n yil yashaydi qarang misol tarzda aytamiz mazza qilib yashaydi keyin nimadir bo'ladi ajrashib ketadi o'sha o'n yillik lazzat hammasi unga alamga aylanadimi shuncha yillik narsa o'ylayveradi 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 alamga aylanadi unga no mana shuni aytyaptida inson bir lazzatga erishayotgan paytda o'ylash kerak oqibati unga salomat qolishi uchun bu lazzatlarim ertaga zaharga aylanmaydimi olloh demak qodir ana shundan tushunsangiz bo'ladi lazzatni insonga zaharga aylantirishga ya'ni umuman olganda aytilyaptiki shuning uchun ham udda fil sen aytgin bir odamni mana aqllik hisoblanadimi agar unga aytilsaki sen shu mamlakatda bir yil yasha so'ng seni o'ldiramiz desa yasha oladimi maza qilib bir yil shu mamlakatda u odam hayhot deyapti hech qachon maishat qilib olmaydi balki aksi bo'ladi ya'ni oqil odam bo'lsa bir yil qiynalib yashaysan keyin maza qilasan davomida desa aniq oqil shuni tanlaydi to'g'rimi ha bir yil o'tib ketadi keyin mazza qilamiz deydi mana balki hatto bir necha yil qiynalasan desa ham rozi bo'ladi nima uchun oqibat nima bo'lsa qutulsa bo'ldi deydi oqibatda mazza qilib yashasam bo'ldi deydi mana demak inson dunyoda ham oxiratda ham mana shunaqa fikr qilishi kerakda mana umuman olganda qisqasi uqubat keltirib chiqaradigan lazzatga uf deyaptilar ya'ni lazzat ortidan unaqangi uqubat keltirib chiqarsa unaqangi lazzat lazzat bo'lmaydi mana u hozir bir sanad bilan keltiryapti ekanlar dulaf ibn abi dulaf degan kishidan o'sha odam aytgan ekanlar bu kim dulaf ibn abi dulaf Ha, bu kishi amir bo'lgan ekanlar otalari ham amir bo'lgan karx yerlarida amir bo'lgan ekanlar hijriy 226 yillarda demak o'sha tarixiy eski amirlardan o'sha kishi qisqasi aytgan ekanlar otam o'lgandan keyin bir kishi meni oldimga keldi ya'ni tushimda ko'rdim uni deyaptilar o'nglarida emas meni oldimga keldida amirga javob qil dedi de. amir degani ya otasi otangga javob qil deyapti tushlabdi odam kelyapti shunda men u odam bilan turdim meni bir qo'rqinchli hovliga kirgizdi u odam tushida ya'ni unqur chunqur yerlar ekan hovlida qop qora devorlari ham hovlini shiftlari eshiklari ham berkilgan qop qora shunaqa vayrona uyda ya'ni shudi olib kirishyapti so'ngra o'shanda bir zinaga chiqarishdi meni bir xonaga kirgizishdi qarasam xonani devorlari ham olov asari bor ekan n yonib kuyib ketadiyu devorlar ana shunaqa bo'lib yotibdi qarasam o'shani yerida kukun asarlari ham bor ekan yongan uylar ichlari ham hamma yoq kukun bo'lyapti kul ya'ni qarasam otam deydilar yap yalang'och bo'lib o'tiribdi otasi boshini tizzasini o'rtasiga qo'yib olgan ya'ni odam haligi e, siqilsa shunday o'tiradiyu cho'kka yeb boshini tizzasini orasiga qisib olib shunda otam e, menga savol so'ragandek qilib do'lahmisan sen dedi o'g'limda de, ya'ni shunda men ha dedim asloallohu al amir olloh amirni isloh qilsin nima bo'ldi sizga deganda ya'ni otam shunda she'r aytdi degan yani. ahlimizga yetkaz ulardan maxfiy qilma bor haqiqatni ularga yetkaz biz biz barzaxda yolg'iz barzaxda yo'liqqan narsalarimizni ularga aytib ber faq degan yolg'iz kimsasiz barzax qabrda ya'ni yo'liqqan holatimizni bizga aytib ber biz hamma narsadan so'raldik qilgan ishlarimizdan meni yolg'izligimga rahmlaring kelsin men yo'liqayotgan narsalarga rahmlaring kelsin ya'ni meni battar kuydirib meni ortimdan pisiqlik posohlik pasodlik qilmanglar demoqchida amirlik qilib ya'ni uni ustiga bular hozir musulmon amir bo'lgan hattoki mana tarix sohibi aytyapti pastda shijoatlik ya'ni mujohid amirlardan bo'lgan shoir shunaqa amirlardan bo'lgan deyapti lekin nima bo'lganda ham birovni molini yeb qo'ygan masalan ana shunga shuncha haligi yongan uyni ichida yashayapti go'rida endi u toutar ahvolini tushundingmi dedi otam menga men aytdimki ha dedim keyin yana aytdi agar men o'lsam endi buni o'g'li aytyapti agar men uh, mitna turikna agarda biz o'lsak tark qilinsak o'lish unda hamma tirikka rohat bo'lardi qanidi demoqchida o'lsak o'z xonimizga qo'yilsak lekin biz o'lsak tiriltirilarkanmiz endi boshlanar ekan hayot ya'ni va undan keyin hamma narsadan so'ralarkanmiz endi yo otasi yoki o'zi shu şu, o'g'ilni shuni aytdi ya'ni qisqasi xullas bu gaplardan maqsad mavzuyimizda mana bir yaxshilik ortidan uqubat kelsa bir lazzat ortidan uqubat kelsa unaqangi lazzatda yaxshilik yo'qligini tushunishlik kerak